Mehringizdan yashnab yuraman, mag'rur qadam tashlab yuraman. Dunyoda eng tabarruk inson, dada, sizni yaxshi ko'raman. Alamlarim ko'zlarim yopay, yoningizga yuguray, chopay. Keling, bir bor bag'rimga bosay. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Qadringizni bilmaganim bor, aytganingiz qilmaganim bor. Kechirimlar so'rayman takror. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Jon dadam, mehribon dadam, so'zlarida sehri bor dadam, kamtargina xokisor odam.